Öz işimni başardım. Ringe çıkandan keyin hammasi raqib. Jahon chempionatidan keyin bir ikkita boy o'tkazib. Chunki lyubitel qiyin boksu. Muxlislarni ham ozgina shov-shuvi rol o'ynaydi. Qoshim yirtilgani sababli boy to'xtatildi. Birinchi raund bilmadim. Yutqazdim men. Ko'chadagi akalarim 24 kilogramda ringga chiqqanman. 50 gram uchun ham bilasiz ringga qo'yishmaydi. Demak, rejalaringizga Parij Olimpiadasi ham kiritilganmi? Niyat qilganman yoshligimdan 3 ta Olimpiada ko'raman. To yoshim to'g'ri kelgancha Olimpiada ko'raman. Yo'q, bor, sendan bokschi chiqmaydi degan so'zlarni ham aytganman. Alamim bor edi meni. Ahillik bo'lmasa agar qas qiyomatga qolmasin deb. Mag'lubiyatga uchratganman. Ichkilikka berilganligi haqida mishmishlar tarqalganda bu qanchalik haqiqatga yaqin. Yana shu mishmishlarga oydinlik kiritaylik. Ey, malades, Olimpiada chempionisan, jahon chempionati deyishni o'rniga Shahobiddin ichkilikka berilibdi, Shahobiddin ko'chada urush qilib yuribdi. Kelajakni Plan B bilan rejalashtiring. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Sportsuz saytining YouTube kanali kuzatuvchilari. Belgrad shahridan eksklyuziv intervyularni e'tiboringizga havola etishda davom etamiz. Navbatdagi suhbatdoshimiz kuni kecha jahon chempionatini ajoyib g'alaba bilan boshlagan o'zbekistonlik bokschilar orasida eng sovrindorlaridan biri Shahobiddin Zoirov bo'ladi. Assalomu alaykum Shahobiddin. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Albatta, tig'iz vaqtingizga qaramay bizga vaqt ajratganingizdan juda ham xursandmiz. Keling endi dastlabki savol baribir jahon chempionatidagi ilk to'qnashuvingiz bilan bog'liq bo'ladi. Ya'ni birinchilardan bo'lib mezbonlar bokschisiga qarshi ringga ko'tarildingiz, boz ustiga rossiyalik mahalliylashtirilgan Timur Galanovga qarshi jang o'tkazdingiz. Bu qanchalik sizga qiyin bo'ldi, qanchalik bosim bo'ldi, qanchalik mas'uliyat yukladi? Hamma raqibimiz kuchli bizni. Albatta. Chunki ringga chiqqandan keyin murabbiylarimiz ta'kidlaganiga o'xshagan biz o'zimizni ishimizni qildik, o'zimizni boksimizni qildik desam yaxshiroq bo'ladi. Murabbiylar ko'rsatmalarini a'lo darajada uddaladilar. Albatta. Chunki unaqalarni ham ozgina baqir chaqirib bo'ldi, muxlislarni ham baqir chaqirib bo'ldi. Ularga e'tibor bermasdan men o'z ishimni qildim deb o'ylayman ringga. O'sha murabbiyim aytganidek o'z ishimni bajarib, men chiroyli g'alaba qozondim deb o'ylayman. Tushunarli. Umuman o'zi muxlislarni bosimi, olqishi ta'sir ko'rsatadimi bokschiga ringda? Albatta, boksyorga ko'pincha shu zritillarni ham, shu muxlislarni ham ozgina shov-shuvi rol o'ynaydi. Chunki teksa udar tegmasa baqir chaqir bo'ladi. Sudyalarni ham ozgina chalg'itadi deb o'ylayman. Unga qaramasdan men o'z ishimni bajardim. Ringda o'z taktikam, o'zimni shu nima qilaman, nima qo'yaman deb shu ringga chiqqan vaqtim o'z ishimni qilib, men shu o'zimni ishimni qildim deb o'ylayman. Shu tufayli men g'alaba qozondim. Tushunarli. Qaysidir ma'noda sizga tajriba ham qo'l keldi, to'g'rimi? Katta-katta musobaqalarda ishtirok etganligingiz ham asqotdi. Aynan ushbu jangda, qiyin jangda g'alaba qozonganingiz. Albatta, raqibim ham kuchli edi. Mendan ozgina yoshi ham katta. Bizdan oldin ham boks tushib yurgan ekan u bola. O'ylaymanki, raqiblar hammasi kuchli. Ularni ustidan ko'proq ishlab, o'z ustimga ko'proq ishlab, men uni nozik jihatlarini ko'rib, shunga qarab ishladim. Men shunga shu uchun aynan g'alaba omili shu bo'ldi. Qo'lim baland keldi. Tushunarli. Aynan murabbiyingiz Istam Kabinovni oldingizda ekanligi ham sizga yaxshi bo'lmoqda, ya'ni o'ziga xos motivatsiya bermoqda, to'g'rimi? Albatta, chunki hamma sportchini oldiga murabbiysi bo'lsa agar bir-birini yaxshi tushunadi. Ringda ham u ustozim aytganini ishni qilsam agar, o'ylaymanki, chempion bo'lish menga osonroq bo'ladi. Chunki murabbiyimga ko'rinadi, chetdan turib murabbiyimga ko'rinadi. Murabbiyim menga aytadi: "Bunday emas, bunday ur. Mana bu yoqqa ochiq, u yoqqa ochiq" deb ustozim aytadi. Ustozim kelgani juda ham yaxshi bo'ldi menga.
bundan keyin ham murabbiylarimiz shu aytganidek shu chiroyli g'alaba qozonsak o'ylaymanki bundan keyin ham musobaqalarda murabbiylarning ko'rsatmalarini 100% bajarish albatta g'alaba omili bo'ladi. Albatta. Tushunarli. Shohobiddin, to'g'ri, jahon chempionatiga kuchsiz raqiblar tashrif buyurmaydi. Lekin baribir nisbiy tushuncha mavjudki, ushbu jahon chempionatida favoritlar bor. Demoqchimanki, siz o'zingizga asosiy raqobatchi sifatida kimlarni ko'rmoqdasiz? Raqiblar juda ham ko'p. Hammasi raqib ringga chiqqandan keyin hammasi raqib, chunki bu jahon chempionati, jahon chempionatiga hamma kuchliklar keladi. To'g'ri. O'ylaymanki, hamma raqibimni men hurmat qilib chiqaman, chunki hammasi ham raqiblar ham kuchli. Men hammasini kuchli deb o'ylayman. Jahon chempionatiga slab boksyorni o'zi kelmaydi. Men hozir mana bu hozir raqibim slab yo'munus kuchli desam yanglishaman. Shuning uchun hammasini kuchli deb o'ylayman. Tushunarli. Navbatdagi raqibingiz yaponiyalik bokschi hisoblanadi. Uni qay darajada o'rgandinglar? Xudo xolasa o'rgandik. Chunki nima deb aytsam yaxshiroq bo'ladi. Chunki hammani ham o'ziga azgina unaqasi bor, nozik joylari bor. Shu azgina nozik joylarini o'rganib, shuni ustiga ishlab, o'ylaymanki, ertangi jangimga g'alaba qozonaman deb chiroyli tarzda harakat qilib. Albatta. Albatta bunga tilakdoshmiz. Shohobiddin, bilamizki, professional boksda ham jang o'tkazgansiz. 3 ta jang va 3 ta g'alaba. Ushbu jahon chempionatidan keyin professionalda ham faoliyat yuritish niyatidamisiz? Albatta, chunki professionalda bizning shartnomalarimiz bor. Shu jahon chempionatidan keyin 1-2 ta bo'y o'tkazib, men angilchalar bilan o'zi shartnoma qilganman. Ular ham MTK Global promotorlik kompaniyasi bilan. Albatta. Ular ham hozir shetda bo'ylarimizni tomosha qilib boribdi bizni. Chunki hozir lyubiteldan keyin professionalga albatta boks qilib 1-2 ta bo'y o'tkazib, yana lyubitelga qaytib olimpiadaga qatnashish niyatim bor. Aynan ushbu jihat qiyinchilik tug'dirmaydimi? Mana jahon chempionatida ko'ryapmizki, mana misol uchun Shahram G'iyosovda ham, Hasanboy Do'smatovda ham biroz professional boksga moslashish kuzatildi-da, bittalik zarbalar, zarbaga kuch berish, kuchli zarbaga e'tibor qaratish ba'zi holatlarda pand berib qo'ydi. Bu sir emas. Demoqchimanki, jahon chempionatidan keyin professionalga o'tib, yana havaskorga qaytish sizga qiyinchilik tug'dirmaydimi? Albatta, qiyinchiligi bo'ladi, chunki professionalda bitta bo'yga nasroy qilasiz, bitta bolaga nasroy qilasiz, a bitta bo'lsa 5-ta, 6-ta bo'yga nasroy qilish kerak. Chunki lyubitel qiyin boks, tezlik ko'p rol o'ynaydi. Urg'u tezlikka qaratiladi. Tezlikka. O'ylaymanki, o'zimizni ustimizga ishlasak agar, qiyinchilik bo'lsa ham agar, yengib o'tishga harakat qilamiz. Tushunarli. Bilasizmi, Shahobiddin, faoliyatingizdagi eng alamli, eng og'riqli jang Tokio Olimpiadasida Karlo Palamga qarshi jang bo'ldi. Albatta. Nazarimda. Albatta, chunki Olimpiada men uchun juda ham katta musobaqa edi. Chunki raqibim ham kuchli edi. Qanday deb o'ylasam bo'ladi. Kuchli edi, lekin undan-da kuchli jangchilarni siz mag'lubiyatga uchratgansiz bir necha marotaba, to'g'rimi? To'g'ri, Olimpiadada ham 2016 yil birinchi raund yutqazgan edim men. Keyin Mishalayanga qarshi jangda 3-chi raund, 2-chi raund yutib oldim. Chunki bu yerda ham chiqqanimga birinchi raund yutqasam, 2-3 endi yutaman deb harakat qilgan edim. Chunki bo'lmadi, qoshim yirtilgani sababli bo'y to'xtatildi. Qo'yishmadi. Chunki menga eng yomon alamli bo'y bo'ldi shu, chunki meni 5 yil qilgan mehnatingiz havoga uchdi. Havoga uchib ketdi. Men o'ylaymanki, ustozim ham menga ko'p dalda berdi. Dalda berdi, chunki sen olimpiada chempioni, jahon chempioni. Nima? Sen isbotlagansan jahonda. Nima ruhingni cho'ktirasan? Albatta, yaqinda yana jahon chempionati bor. Sen yana jahon chempioni bo'lishing kerak. Olimpiadaga yana qatnashishing kerak deb
menga ruhiy dalda berdi ustozim. Demak, o'sha mag'lubiyat sizga ruhiy jihatdan og'ir zarba bo'lgan ekanda. Albatta, albatta, chunki men 5 yil mehnat qildim shu olimpiadaga chiqib, 2 karra olimpiada chempioni bo'lib, shu O'zbekistonda O'zbekiston bayrog'ini yuqorilarga ko'tarish niyatim bor edi. Tushunarli. Umuman o'sha jangda jarohat olganingizga qadar o'zingizdan g'alaba qozonayotgandim deb o'ylaysizmi? Endi bu murabbiylar baribir birinchi raunddan keyin shotlarni aytib turadi, yutobsan, yutqazobsan deb. Birinchi raund bilmadim, yutqazmadim. Lekin ikkinchi raund uchun moslashib olgan edim. Qanday raqibimni yutishlikni. Uni ojiz nuqtalarini o'rganib bo'lgandingiz. Albatta, bundan oldin ham olimpiadada, Rioda men Mishalanga qarshi ringga chiqqanimda birinchi raund yengilgan edim. Birinchi raund yutqazib qo'ygan edim. İkinci round, üçüncü round yutib oldim. Çünkü birinci round azgina baribir o'rganish, o'rganish bo'ladi raqibni. Bu olimpiadada ham raqibimni o'rgandim deb o'ylagan edim. U ikinci round, üçüncü round yutaman deb o'ylagan edim, lekin shu qoshim yutilgan jarohat pand berib qo'ydi. Pand berdi. Shu tufayli bo'yni to'xtatdilar. EMTK Global bilan hali ham shartnomangiz kuchdami? Albatta, kuchida. Xudo xolasa, shu jahon chempionatidan keyin bir ikkita bo'y o'tkazish niyatim bor. Tushunarli. Shohobdim, bilamizki, siz juda ham bir salmoqli natijalar qayd etdingiz. Lekin o'z-o'zidan shu darajaga yetib qolganingiz yo'q. Buning uchun ma'lum sabablar, ma'lum omillar bor. Aytingchi, sizni ushbu darajaga yetishingizga nimalar asosiy rol o'ynagan? Asosiy rol o'ynagan shu ustozimiz bizni shu yaxshi tarbiya qilib, chiroyli shu musobaqalarga ham olib kelib, o'zimizni ustimizga ishlab, shu murabbiylarimiz bizga ko'p yordami ko'p tekkan shu murabbiylarimiz deb bilaman. Chunki murabbiyimiz shu bo'lmasa agar biz bunaqa darajaga yeta olmaymiz. Shu to'g'ri. Bilamanki, shu murabbiyimni hissasi ko'proq deb bilaman. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, Shohobiddin Zoirovning murabbiyi Istamaka Kabinov hisoblanadi. Bu savolni bejizga bermadim Shohobiddin. Albatta, murabbiyni o'rni beqiyos, shuningdek ota-onangizni ham sizni to'g'ri tushunishi asosiy rol o'ynaydi. Shuningdek, raqobat. Sog'lom raqobat bokschini yanada yuqori darajaga ko'taradi. Demoqchimanki, aynan siz chiqqan paytingizda yurtimizda sizning vazningizda Jasurbek Latipov, Abdulhay Sharahmatov bu ro'yxatni uzoq davom ettirish mumkin. Shunday yuqori darajadagi bokschilarimiz bor edi. Aynan ular bilan raqobatga kirishish sizni yanada o'stirdi desak yanglishmagan bo'lamizmi? Albatta, chunki ularning ham hissasi ko'p deb o'ylayman. Chunki biz bilan boksga turgan, biz bilan paralaga turgan bizga foydasi ko'p deb o'ylayman. Chunki hamma narsani ham bir kishi hissasi yetadi deb o'ylayman. Chunki o'shalar ham bir taraf bir tomonlarga, bir tomonda shularni ham unaqasi bor, hissasi bor. Chunki ular ham Jasurbek Latipovni olsak agar, chunki bizdan yoshlari katta, tajribalari ham katta. Ancha musobaqa ko'rgan, olimpiadaga qatnashgan, bizdan oldin 2012 yil olimpiadaga qatnashganlar. Chunki o'shalardan biz o'rganib boksni shu darajaga yetdik deb o'ylayman. Umuman olganda Jasurbek Latipov hamda Abdulhay Shorahmatovlar bilan qarama-qarshiligingiz qanday ko'rinish olgan? Hisob qanaqa? Hisob Jasur aka bilan 3 martami, 2 marta yutganman. Shorahmatov Abdulhayni ham 1 martami, 2 marta yutganman. Mag'lubiyatlar ham bo'lgan, to'g'rimi? Yo'q, mag'lubiyat bo'lmagan. Mag'lubiyat bo'lmagan. Mag'lubiyat bo'lmagan. Tushunarli. Navbatdagi savolimni endi biroz moziyga qaytamiz. Ya'ni Shohobiddin Zoirov o'zi boks olamiga qanday kirib kelgan? Men yoshligimdan shu 3-chi sinf o'qib yurgan vaqtlarim shu akalarim shu boksga borgan. O'shalarga qo'shilib, mana borganman shu. O'zingizni akangizmi? Yo, o'zimni akam emas. Ko'chadagi akalarim. Qo'ni qo'shni. Qo'ni qo'shni. Qo'shnim, o'zimni yaqin qo'shnim.
Menden bir yosh kattaroq, bir 5 yoshga kattaroq akam boksga olib borgan. Shu qiziqib, men shu boks turiga qiziqib borganman. Ularga qiziqib boks zaliga borgansiz. Zaliga borganman. Shu sababchi, shu akalaringiz sababchi bo'lgan. Akalarim sababchi bo'lgan. Shu keyin musobaqalarga chiqqan biz, shu birgalashib musobaqalarga chiqib, menga boks turi yo'q qolgan. Men birinchi musobaqada chiqqanimda 24 kilogramda ringga chiqqanman. Shunda birinchi o'rinni olganman. Qaysi musobaqa edi? O'zimizda Buxoroda o'tkazilgan. Buxoro viloyati chempionati. Buxoro viloyatida boksga tushganman 24 kilogramda. Shunga qiziqishim yana paydo bo'lgan. Oshgan boksda shu undan oldin bizga biz eshitganmiz Abbos Ataevni jahon chempioni bo'lib kelgan edi. Shunga qiziqib men shu akalarimga o'xshagan, Abbos akamga o'xshagan men ham jahon chempioni bo'laman, olimpiada chempioni bo'laman deb qiziqib shu boks turiga borganman. Tushunarli. O'sha ilk borganingizda yo'q Islom Kabinovga ro'baro kelganmisiz? Albatta, Islom Kabinov bizning murabbiyimiz, Islom Kabinov o'sha kishi bizni ancha o'rgatib, shu musobaqalarda oblas, respublika keyin jahon chempionatiga, olimpiadaga shu darajaga yetkazgan Islom Kabinov bo'ladi. Naslingiz davomchisi zurriyodingiz haqida orzu qilyapsizmi? Siz farzandli bo'lishdan oldin organizmni kerakli bo'lgan vitamin va minerallarga boyitish haqida o'ylab ko'rdingizmi? Sizga Spiralin va Mamulin kompleks preparatlari orzuingizdagi farzandingiz tug'ilishini yaqinlashtiradi. Mamulin va Spiralin tarkibiy qismi nafaqat ayol va erkak jinsiy a'zolarini faoliyatini faollashtiradi. U butun inson tanasini ish faoliyatini yaxshilaydi. Spiralin spermatozoidlarning harakatchanligini foiz miqdorini oshiradi va nuqsonli bo'lishni kamaytirib, farzandli bo'lishingiz ehtimolini oshiradi. Mamulin ayol organizmini homiladorlikka va homiladorlik davrini oson kechishiga, tug'ruq davri asoratsiz kechib, sog'lom bola tug'ilishiga sharoit yaratishga yordam beradi. Batafsil ma'lumot uchun blendbaby.uz saytidan ro'yxatdan o'ting va sizga malakali mutaxassislar javob beradi. Hozirroq qo'ng'iroq qiling 71 kod bilan 200 08 05. Mahsulot sertifikatlangan. Dastlabki borganingizdayoq sizni iliq qarshi olganmi yoki qandaydir yo'q bor sendan bokschi chiqmaydi degan so'zlarni ham aytganmi? Men birinchi zalga borganimda meni kichkina degan. Sen hali katta bo'lgin, keyin kelasan degan. Men 3 sinfimda boks turini boshlagandaman. Hali kichkina bo'lganman. Sen hali kichkinasan. Azgina katta bo'lgin, keyin kelasan degan. Men unga qaramasdan shu akalarimga qiziqib boraverganman. Keyin indamagan, gapirmagan, keyin ha mayli kelaversin. Birga bo'ladi, bundan ham boksyor chiqadi deb. Keyin shu qiziqib shu katta natijaga erishganmiz. Tushunarli. Sizdan avval Islom Kabinovda ancha yillar avval Askar Mamedov degan shogirdi bo'lardi. Aynan sizning vazn toifangizda, yanglishmasam 51 da yoshlar o'rtasida O'zbekiston chempioni bo'lgandi, yanglishmasam. Xullas, Askar Mamedov degan shogirdi bo'lardi. Albatta. Ushbu inson bilan umuman Islom Kabinovning avvalgi shogirdlari bilan ham muloqotda bo'lib turasizlarmi? O'ziga xos fikr almashib turasizlarmi? Albatta, Islom akaning mendan oldin shogirdlari ko'p bo'lgan. Askar Mamedov bo'lgan. Ilhom Satov degani bo'lgan. Jahon chempionatiga qatnashgan ular ham ko'p shogirdlari bo'lgan. Albatta, ular bilan har unaqalarda ko'rishib turamiz. Ustozlar, murabbiylar kunida shu borib birga akalarimizga birgalashib, ustozlarimizni ko'rib, xursand qilib, bir ko'nglini olaylik deb birgalashib boramiz, borib turamiz. Tushunarli. Demak, sizni boksdagi kumiringiz yoshligingizda Abbos Ataev bo'lgan ekanda. Albatta, Abbos akaga o'xshab shu jahon chempioni bo'lay, olimpiadaga qatnashib, olimpiada chempioni bo'lay deb shu akamga qiziqqanman Abbos akaga, chunki Abbos akani hurmat qilaman, chunki men yoshlarga ham tez o'tganman boksga. Musobaqalarni yutib, kattalarga tez o'tib ketganman. 2011-yil jahon chempionatiga qatnashganman Abbos akalarim bilan. Men o'sha vaqt litsenziya olib bilmaganman olimpiadaga. Qatnasha olmaganman olimpiadaga. Abbos akamiz o'sha vaqt qatnashib 3 o'rinni olib keldi.
musobaqada, olimpiadada. London olimpiadasida. Londonda 3-chi o'rinni oldi. Men yana qiziqishim paydo bo'lgan, shu insonga hurmatiman, juda ham katta deb o'ylayman, kuchli. Chunki bizdan yoshlari katta, hurmat qilaman. Maslahatlar ham olib tursangiz kerak. Albatta olib turaman. Buxoroda borsam agar ko'rishib turamiz. Ko'p aytadilar, "Ukam, buna emas, unay" deb. Boksni ham o'rgatib turadi shu inson. Yo'l yuruqni ko'p o'rgatib turadi. Chunki yoshlari katta, hurmat qilaman shu. Tajribasi yuqori. Chunki 2 karra jahon chempioni, olimpiada sovrindori. Chunki havas qilaman shu insonga. Tushunarli. Shohobiddin, ayni jahon chempionatida siz 54 kg vazn toifasida ishtirok etmoqdasiz. Bilamizki, siz 52 kg vazn toifasida faoliyat yuritgansiz. Yangi vazn toifasi, noqulaylik his qilmayapsizmi? Bilamiz, 56 kg vazn toifasida ham jang o'tkazgansiz, lekin ancha vaqt ilgari bo'lganda bu voqelik. Albatta, chunki bu 54 kg yangi vez, bu vezga ham o'rganish azgina qiyinchiligi bo'ladi, chunki raqiblarini bilmaysiz, chunki o'zi bizga nima foydaga ketdi? Kubalik raqiblar keldi. Kubalik raqiblarimiz bilan o'tirib, ushlab bilan boks qilib, men o'yladimki, 54 kg'da ham boks qilsa bo'ladi, chunki rezultat ko'rsatsa bo'ladi. Chunki bu vez yangi vez, bu vezga ham o'rganib, xudo xolasa jahon chempionatida jahon chempioni bo'lish niyatimiz bor. Albatta, niyatingizga tilakdoshmiz. Shohobiddin, o'sha 1 kilo, 2 kilo farq bor-ku. Shu bilinadimi o'zi aslida? Bu vez bilinadi, 1 kilo, 2 kilo. Albatta, lekin bizni o'zimiz ham ba'zilar 8 kilo vez tashaydi. Ba'zilar 6 kilo, 4 kilo sportsmen vez tashaydi. Ana o'zimni ham aytsam agar, men ham vez tashayman. Necha kilo? Hamda bir 6-7 kilo vez tashayman. 6-7 kilo. Chunki bundan oldin ham 2012-yil men uji vezimni almashtirganman. 2012-yildan beri bitta vez edim. 52 kg'da. Undan ana keyin ana endi 54 vazniga o'tdim. Umuman vaznni bir xil me'yorda ushlab turish ham juda qiyinchilik tug'dirsa kerak. Albatta 50 gram uchun ham bilasiz, ringga qo'yishmaydi. Ertalab tarozga turamiz. Vesimiz bir xil chiqishi kerak. 50 gram, 100 gram uchun ham qo'yishmaydi. Chunki har bitta vaznni o'ziga qiyinchiligi bor. O'ylaymanki, qiyinchilik hamma vesda bo'ladi. Buni chiroyli o'tkazsak agar, o'ylaymanki, mara bizniki bo'ladi deb o'ylayman. Tushunarli. Tabiiy vesingiz qancha? Qanchada yurasiz? Mashg'ulotlar yoki musobaqalar yo'q bo'lgan, bemalol bo'lgan vaqt? Bemalol vaqtda 58, 59 ham chiqib turaman. Albatta, yoshligimga ko'p vesim ko'tarilib ketadi, chunki yosh bo'lganimizda organizmimiz o'saykon vaqt bo'lgan, o'sha vaqt ko'p qiynalardim ves tashaganda. Chunki ves tashashni ham bilmardim o'sha vaqt yosh bo'lganimizda. Endi katta bo'ldik, kattalardan o'rganib ancha narsani, kattalar aytdi, bunday vez qanot qilmanglar, bunday vez qanot qilishni o'rgatdi. Chunki hozir qiynalmayman, Allohga shukr. Yaxshi vezni olib boraman. Yaxshi. Shohobiddin Zoirov olimpiada chempioni bo'ldi, jahon chempioni bo'ldi, Osiyo chempioni bo'ldi. Osiyo o'yinlari sovrindori ham bo'ldi, lekin chempion bo'lmadingiz hali. Albatta, xudo xolasa. Ushbu marrani zabt etish niyatidamisiz? Albatta, xudo xolasa, hali ko'p boks qilamiz. Men o'ylaymanki, yaqin orada shu professionalda 1-2 ta bo'ydan keyin xudo xolasa yana lyubitelda qaytib, yana lyubitelda o'zimizni ko'rsatib, xudo xolasa chempion bo'lish niyatimiz bor, albatta. Demak, rejalaringizga Parij olimpiadasi ham kiritilganmi? Albatta, chunki men o'zimga niyat qilganman yoshligimdan 3 ta olimpiada ko'raman. To yoshim to'g'ri kelgancha olimpiada ko'raman. Chunki olimpiadaga qatnashish bu boksyorning eng katta orzusi. Albatta. Unga qatnashib medal olish juda katta unaqa rol o'ynaydi. Albatta. Biz men havas qilganman Abbos akamga,
Rishod Sobirovga, chunki olimpiadaga 3 marta qatnashib, 3 marta ham 3-chi o'rinni olgan shu inson. Rishod Sobirov. Shu insonlarga qiziqqanman. Shu o'shlarga qiziqib, o'zimiz ham shu olimpiadaga qatnashib, olimpiada chempioni bo'lganmiz. Tushunarli. Shohobiddin Zoirov hozirda O'zbekiston boks terma jamoasining sardori hisoblanadi. Sardor sifatida Mirazbek Mirzahalilov, Hasanboy, Shahramlarga qanday so'z ayta oldingiz mag'lubiyatlaridan keyin? Endi Mirazizga to'xtalib o'tsak, chiroyli boks qildi. Chunki undan oldin 2019-yil jahon chempionatida birga qatnashib, jahon chempioni bo'lganmiz. Endi menga aytdim, bitta musobaqa bilan boks tugamaydi. Chunki kelajakda hali biz yana olimpiada ko'rishimiz kerak. Yana jahon chempionatiga qatnashib, yana jahon chempionati bo'lishimiz kerak deb aytib, ruhiy dalda berdim. Chunki hali yosh, xudo xolasa, kelajakda chiroyli g'alabalarni qozonadi deb natijalarni qo'lga kiritishga qodir. Albatta. Tushunarli. Shohobiddin, siz o'z vazn toifangizda deyarli barcha kuchlilar bilan to'qnash kelgansiz. Amit Pangal deymizmi, Qayrat Yeraliyev deymizmi, Tanaka deymizmi, Palam deymizmi. Xullas hammasi bilan to'qnash kelgansiz. Ayting-chi, ular orasida dar haqiqat sizga kuchli qarshilik ko'rsatgan noqulayi kim? Noqulayi menga albatta, chunki 2016-yil Mishalan ham bo'lgan. Chunki u ham juda ham kuchli raqib deb hisoblayman. O'sha ham menga juda qattiq raqib bo'lgan. Uni ham mag'lubiyatga uchratganman. Undan keyin Amit Pangal, Amit Pangal hindistonlik raqib, chunki bizni o'z o'rtog'imni, o'z Hasanboy Do'smatovni yutib qo'ygani uchun alamim bor edi meni. Chunki o'shani 2 marta, 3 marta g'alaba qozondi. 3 marta yutdingiz, yanglishmasam. 3 marta yutdim, 3 marta yutdim. Chunki bizni Hasanboy Do'smatovni 2 marta yutgan. Chunki qas qiyomatga qolmasin deb mag'lubiyatga uchratganman. Albatta. Nima, Shohobiddin, umuman olganda hozir chiroyli mavzuni ko'tardingiz. Terma jamoada eng asosiysi ahillik, to'g'rimi? Albatta, chunki ahillik bo'lmasa agar rezultat ham yaxshi bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki 2016-yildan beri ahillik kelyapti. Shu uchun rezultat yaxshi. Chunki biz bizdan oldingi avlod ham bizdan kattalar ham o'rgatgan. Ahil bo'linglar, bir-biringlaringga podeshka qilinglar, shunda rezultat bo'ladi. Bizdan keyingi kelajak ham, bizdan keyingi avlod ham shunday deb shunaqa darajaga yetsin. I shu ahillikni birinchi o'ringa qo'yilsin. Birinchi o'ringa qo'ysin deb o'ylayman. Albatta, bu to'g'ri fikr. Shohobiddin, bilamiz, ko'p mashhur sportchilarimiz o'zini akademiyasiga, o'zini maktabiga ega tashkil qilishmoqda asta-sekinlik bilan. Qachondir Shohobiddin Zoirovni ham Kogonda o'zini boks maktabi bo'ladimi? Albatta, xudo xolasa, musobaqalarni tugatib, o'zimizni zalimizni ochib, o'zimizni bolalar bilan ishlasam agar, o'zimga o'xshagan olimpiada, jahon chempionatiga chiqib qolish niyatlarim bor. Xudo xolasa, o'zimni oldimga murabbiyimni ham olib olaman. Chunki murabbiyimni ham hissasi ko'p deb o'ylayman. Chunki men bilmagan narsani ustozim o'rgatadi. Chunki albatta, xudo xolasa, olimpiada, jahon chempionatiga chiqarish niyatim bor. Tushunarli. Shohobiddin, bu bir o'ziga xos savol. Aynan Rio olimpiadasida g'olib bo'lganingizdan so'ng Shohobiddin Zoirov qandaydir tushkunlikka tushib qolganligi, sportdan uzoqlashganligi va ichkilikka berilganligi haqida mishmishlar tarqalganda, bu qanchalik haqiqatga yaqin? Keling shu mishmishlarga oydinlik kiritaylik. Albatta, chunki olimpiada chempioni bo'lganimdan keyin ko'p mishmish o'zim ham eshitdim. Shohobiddin ichibdi, Shohobiddin urush qilibdi, Shohobiddinni litsenziyasini olibdi, boshqa boks qilib bilmay ekan degan mishmish gaplar eshitdik.
O mishmish qolib ketdi. O mishmish o'z nomi bilan mishmish. Mishmish ha, o gap so'z unga qaramasdan o'zim ustimga ko'proq ishlab, yana dokazat qildim men jahon chempionati bo'ldim, jahon chempionatiga qatnashib jahon chempioni bo'ldim. O'zimizda O'zbekistonda O'zbekiston chempioni bo'ldim. O'zbekistonda ko'p musobaqalarga qatnashib, bilsangiz agar O'zbek Tigers'da, O'zbek Tigers bo'ldi bizda, O'zbek Tigers qatnashib Robesi Ramiresni mag'lubiyatga uchratdim. Chunki u ham kuchli raqib edi, chunki Dukradni Olimpiada chempioni. O'zi Olimpiadani o'ziga qatnashni o'zi katta baxt. Chunki u raqibam Munayga olsak agar juda ham jahonda ishonchli raqib edi. Top bokschilardan biri edi. Albatta. Tushunarli, aynan bu fikrlardan kelib chiqadiki, Shohobiddin Zoirov agar ana shunday yomon illatlarga o'ralashib, shunday mishmishlar haqiqat bo'lganda bu natijalarni qayd eta olmasdi. To'g'rimi? Albatta, albatta, chunki bu ko'ra bilmaslik deb o'ylaymanda. Shu chunki nimaga men jahon chempioni, olimpiada chempioni undan ko'ra ey malades, olimpiada chempioni san, jahon chempionati deyishni o'rniga Shahobiddin ichkilikka berilibdi, Shahobiddin ko'chada urush qilib yuribdi. Hayotimda ko'chada urush qilib, ichib, so'kib, birovni dilini xafa qilmagan. Xafa qilmaganman, unaqa odatim yo'q. Chunki men o'zimni ishim bilan faqat o'zimni boksim bilan o'zimni shu yaxshi ko'rgan sportim bor. Shu bu sportdan men kechib bilmayman, chunki men hayotimni bag'ishlaganman bu sportga, boks turi bilan. Chunki qanday men boksni tashlab yo ichkilikka berilib, yo ko'chada urush qilib, bu chiroyli ko'rinmaydi. Chunki olimpiada chempioniga bu yarashmaydi deb o'ylayman. O'zbekiston yuzi bo'lgan sportchiga bunday ishlar albatta yarashmaydi. Albatta. Nimaga bu savolni berdim bilasizmi? Shu mishmishlarga ishonadiganlar ham yo'q emasdi. Albatta. Shuning uchun ham oydinlik kiritib, bu noto'g'ri ekanligini isbotlash uchun aynan shu savolni bergan edim. Shahobiddin, bilamiz, sizning vazn toifangizda juda ko'p yoshlarimiz yetishib chiqmoqda hozir. Albatta. O'zingizni izdoshingiz sifatida kimni ko'rsatgan bo'lardingiz? O'zimizni Buxorodan, o'zimni zalimdan desam ham bo'ladi. Qo'qon shahridan Muzaffarov Shahzod Muzaffarov. Muzaffarov Shahzod degan ukam bor. Yoshlar o'rtasida jahon chempioni bo'ldi. Jahon chempionati bo'ldi. Ekin Miron Shoh degan Ibragimov. Ibragimov u ham bor. O'zimizni Buxorodan ularni ham men o'ylaymanki, ular ham bizni ketimizdan Xudo xolasa rejissor ko'rsatib, shu yaxshi arenalarga, shu olimpiadaga qatnashib, shu O'zbekiston bayroqlarini ko'tarayotgan bolalar deb o'ylayman. Chunki O'zbekistonda ko'p men ko'p bolalarni ko'rib o'tirman, yoshlarni. O'sib kelyapti bolalar. O'zbekiston boksi juda ham kuchli. Qarang, mana jahon chempionatiga salmoqli summa mukofot sifatida qo'yildi-da. $100,000 yanglishmasam birinchi o'rinda. Demoqchi bo'lganimki, ba'zi bir sportchilar xayriya ishlariga ko'proq e'tibor qaratadi. Albatta. Nima demoqchi bo'lganimni tushundingizmi? Albatta. Bu o'zimni ham unaqa ham bor. Niyatingiz? Niyatim bor. Xudo xolasa kecha aytib o'tirgan edim ustozimga. Xudo xolasa inshaalloh chempion bo'lsam agar, xudo xolasa bir ikkita joyda qilayotgan ishlarim bor. O'zimni qilayotgan ishlarim bor. O'sha joylarga borib, qo'lim yetsa agar, mablag'im bo'lsa agar, o'sha joylarga borib ehson qilish niyatlarim bor albatta. Chunki bu bizni farzimiz. Chunki biz qilmasak agar chiroyli ko'rinmaydi. Chunki bizga o'z nomi bilan xayrli ish. Albatta, chunki bu xayrli ishni ham ko'p qilish kerak. Chunki yo'lda yuraymiz, musobaqalarda qatnashamiz. Chunki bunaqa ishlarni ko'p qilsak agar chiroyli chiqadi deb o'ylayman. Chiroyli chiqadi, ham foydasi tegadi. Albatta. Albatta, Shahobiddin, vaqtingiz tig'iz bo'lsa-da bizga vaqt ajrata olganingizdan xursandmiz. O'ylaymizki, keyingi janglarda ham g'alaba qozonib, muxlislarni, xalqimizni ishonchini oqlagan holda
ikinci karra jahon chempioni bo'lasiz degan umiddamiz. Rahmat. Inshaalloh xudo xolasa akajon. Rahmat kattakon. Rahmat. Sog' bo'ling akajon. Rahmat kattakon. Rahmat.